Ro'zani buzuvchi amallar. Ro'zani buzuvchi amallarni ikki qismga ajratish mumkin. Birinchi, ro'zani buzuvchi hamda qazo va kafforatni farz qiluvchi amallar. Ikkinchi, ro'zani buzuvchi va faqat kafforatni farz qiluvchi amallar. Birinchidan, ro'zani buzuvchi hamda qazo va kafforatni farz qiluvchi amallar. Bunday amal faqat jinsiy aloqadir. Agar ro'zador Ramazon kunduzida bila turib qasddan ayoliga jinsiy yaqinlik qilsa, mani to'kish yoki to'kmasligidan qat'iy nazar gunohkor bo'ladi. Hamda ro'zasi buzilib, qazo va kafforat farz bo'ladi. Ro'zador farz ro'zani buzgani sababli qazo tutishi farz bo'ladi. Quyidagi hadisga binoan ushbu holatda kafforat ham vojibdir. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzuriga kelib shunday dedi: "Shorim qurib qoldi ya Rasululloh. Nega shoring quriydi? Ramazon kunduzida ayolim bilan qo'shilib qo'ydim. Bir kul ozod qilishga mablag'ing bormi? Yo'q. Ketma-ket 2 oy roza tutishga qodirmisan? Yo'q. 60 nafar miskinga taom berishga imkoning bormi? Yo'q." Shundan so'ng haligi kishi bir chetga o'tib o'tirdi. Bu orada Rasululloh sallallohu alayhi va sallam oldilariga katta bir savatda xurmo keltirildi. "Mana buni olib sadaqa qil", dedilar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam unga. "O'zimdan ham kambag'alroq kishigam ya Rasululloh. Madinaning ikki toshlog'i o'rtasida, ya'ni shahar ichida bu xurmoga mendan ko'ra muhtojroq kimsa yo'q", dedi u. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kuldilar. Hatto oziq tishlari ko'rinib ketdi. "Bor, xurmoni olib borib oilangga yedir", dedilar u zot. Buxoriy, Muslim va boshqalar rivoyat qilishgan. Mazkur hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qay tarzda kafforat berish tartibini bayon qilib berdilar. Avvalo qul ozod qilish lozim. Qul ozod qilishga qurbi yetmasa, ketma-ket 2 oy roza tutish kerak. Bordi-yu bunga ham qodir bo'lmasa, u holda 60 nafar miskinga taom beradi. Hadisda zikr qilingan ushbu tartibga rioya qilish vojib. Bu jumhur ulamolar fikridir. Mavzuga doir masala va mulohazalar. Birinchi, yuqoridagi hadisda ko'rsatilganidek, kafforat ro'zasi ketma-ket 2 oy bo'lishi lozim. 2 oy milodiy taqvim bilan emas, balki hijriy taqvim bilan hisoblanadi. Ikkinchi, agar Ramazon ro'zasidan boshqa bir farz roza yoki nafil roza asnosida jinsiy yaqinlik qilsa, ro'zasi buzilsa-da kafforat berish shart emas. Jumhur ulamolarning keskin fikri shundan iborat. Uchinchi, agar musofir yoki kasal kabi Ramazon oyida roza tutmaslik ruxsat berilgan kishi kunduzi jinsiy yaqinlik qilsa, gunohkor bo'lmaydi va unga kafforat ham farz emas. Buning uchun ayolining ham roza tutmaslikka ruxsati bo'lishi yoki kunduzi hayzdan poklangan bo'lishi kabi uzrli bo'lishi lozim. Ammo ayoli rozador bo'lsa, uning rozasini buzishi harom. 4-chi. Agar inson bir kunda bir necha bor jinsiy yaqinlik qilgan bo'lsa, u holda rojih fikrga ko'ra bir bor kafforat berish kifoya. Bu o'rinda birinchi jinsiy yaqinlikdan kafforat bergan yoki bermaganligining ahamiyati yo'q. Agar Ramazonda bir necha kun jinsiy yaqinlik qilgan bo'lsa, rojih fikrga ko'ra jinsiy yaqinlik qilgan har bir kun uchun alohida kafforat beradi. Chunki har bir kun alohida ibodatdir. 5-chi. Agar unutib yoki ro'zadorga jinsiy yaqinlik qilish haromligini bilmasdan jinsiy yaqinlik qilsa, unga biror narsa farz bo'lmaydi. Ma'zur tutiladi. Agar u bu ishning haromligini bilsa-yu, lekin kafforat berish lozimligidan bexabar bo'lsa, u holda kafforat berish lozim bo'ladi. 6-chi. Jumhur ulamolarning fikricha, ayol kishi erining jinsiy yaqinlik qilishiga rozi bo'lsa, u holda ayolga ham kafforat berish farz bo'ladi. Negaki, modomiki faqat erkaklarga tegishli ekani to'g'risida ko'rsatma bo'lmas ekan, shar'iy ahkomlar har ikkisiga baravar tegishlidir. Bu haqda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday deganlar: "Ayollar erkaklarning tengdoshlaridir, ya'ni ular shar'iy ahkomlarda barobardirlar." Abu Dovud, Tirmiziy, Ahmad rivoyat qilgan hasan hadis. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hadisda ayol kishiga ham kafforat berishni aytmaganlari undan kafforatni soqit qilishga dalolat qilmaydi. Sababi quyidagicha. Birinchidan, ayol kishi kelib fatvo so'ragani yo'q. Fatvoda boshqa insonlarning holatini surishtirish shart emas. Shu bois Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Bani G'omit qabilasidan bo'lmish ayol zino qilganiga iqror bo'lib kelganida undan zinokor erkak kimligi haqida so'ramaganlar. Ikkinchidan, ayol kishi uzrli bo'lishi va unga roza tutmaslik joiz bo'lishi mumkin. Aytaylik, ayol kishi kunduzi hayzdan poklansa yoki safardan qaytgan bo'lsa yoki roza tutishga qodir bo'lmaydigan kasal bo'lsa, unga o'sha kun rozasi farz bo'lmaydi.
Mazkur sabablarga binoan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uning ayoliga kafforat vojibligini aytmagan bo'lishlari mumkin. Uchinchidan, erkak kishiga hukmni bayon qilish kifoya, chunki bu hukm ayolni ham o'z ichiga oladi. Shunga ko'ra, ayol eri tomonidan jinsiy yaqinlikka majburlansa yoki roza tutmaslikka uzri bo'lsa, unga hech narsa farz bo'lmaydi. 7. Ulamolar yuqorida zikr qilingan kafforatda miskinlarga beriladigan taom miqdorida ixtilof qilganlar. Imom Molik, Imom Shofiy va Imom Ahmad har bir miskinga bir hovuch miqdorda taom beriladi deganlar. Hanafiy mazhabiga binoan esa har bir miskinga 2 hovuch miqdorda taom berish lozim. Birinchi fikr jumhur ulamolar fikri rojihroq. Negaki hadisning ba'zi rivoyatlarida kelishicha payg'ambar alayhissalom huzuriga keltirilgan xurmo to'la savatning sig'imi 15 so'dan iborat bo'lgan. Ma'lumki, 1 so 4 hovuchga teng keladi. Shunda 15 so xurmo 60 nafar miskinga taqsimlansa, har bir miskinning ulushi chorak so, ya'ni 1 hovuchga teng keladi. 8. Agar inson kambag'allashib kafforat berishga qodir bo'lmasa, to kafforatga yetarli mablag' topgunga qadar uning zimmasida qolaveradi. Mazkur fikr Shayx al-Islom Ibn Taymiya qo'llab-quvvatlagan va Ibn Daqiqul It rojih deb bilgan fikrdir. Shuningdek, bu fikr Imom Abu Hanifa va Imom Molik rahimahulloh mazhablaridir.